Jo'xa senga bitta dahshat ish tayyorlab qo'ydim. Qanaqa ish yana? Uyimni yoniga chiqsang bitta takoy mashina sotib oldim. Ha, qanaqa mashina ekan? Shoshmay, men bir chiqib ko'rib kelay, avval kutib turing. Tak, qanaqa mashina sotib oldi ekan? What the furami? Buni qayerdan sotib oldi? Bu otasini qo'shib sotsa ham bu mashina bermaydi-ku. Namuncha dahshat mashina bu. U orqasidagi simlarni qayerga tiqiladi bu chuma. Ustiga ustiga chiqsa bo'lar ekan mana. Men unga nimadir ildiriladi menimcha. Tak, bu tomonga o'tish kerak. Tak, takoy mashina ekan, menga yo'q, men yerlar ochilmasmikan? Yo, ochilmas ekan. Qanaqa ish bo'lishi mumkin bunga oid? Menimcha garaj qur desa kerak, katta ehtimol bilan. Chunki doim Janombek mashina olsa men garaj quraman. Aytgancha barchaga assalomu alaykum. Sizlar bilan men Jo'xa va sizlar men yangi videoimdasiz. Albatta videoni oxirigacha ko'rishni maslahat beraman. Chunki nima desam ekan, video qiziq bo'ladi. Videoni oxirigacha ko'ringlar. Nima ish bu qilishimni ham bilishim kerak axir. Janombek nima ish qilish kerak bu mashina bilan? Qarochi, qishloqda eshik tomonida emas, narigi burchagida furaga ortiladigan yuklar bor. Xo'sh, nima qilish kerak o'shalarni? O'shalarni furaga uliysanda, qishloqda boshiga olib chiqasan, ya'ni darvoza qismiga. O'sha joydan keyin olib ketishadi. Mayli, qilishga qilaman, lekin qanday kelishamiz soqqasini? Pulini qilganingdan keyin kelishsak bo'lmaydimi? Yo'q, u nasiya savdo bizda yo'q, bratan. Avval kelishamiz, keyin qilaman. Bo'pti, mayli. Qarochidak senga har bitta reysing uchun 5 stak dollardan beraman, bo'ladimi? Har bitta qatnaganim uchun, demak, u yoqdan bu yoqqa borib kelganim uchun. Ha, xuddi shunday. 6 stak qilaylik shuni. Mayli, seni ham aytganing bo'la qolsin. Bo'pti, bratan, men ishga kirishaman unda. Faqat qara qirib qo'yma, tekis joydan hayda. Mayli, brat, men o'sha yo'lga chiqdim, lekin furaga yukni qanday ulashdi men bilmayman-ku. Bu furani men umrimda haydab ko'rmaganman. Muhimi yursa bo'lgani, benzini bo'lsin-da, o'zi ham. Benzini bormikan? Benzin yo'q ekan, bor benzin olib kelish kerak endi. Qayerdadir zapravka bor edi qishlog'imizning ichida. Qayerda edi? Albatta parkovkani yonida edi. Parkovkamiz esa meni uyimning yonida. Mana o'sha yo'q. Galemni qaranglar. Voy galem, qalaysan? Yaxshimisiz? Ishlar yaxshimi? Kuching yetaman urushga? Ke face to face qilamiz. Qara, ko'zimga qara. Qara olmayapsan-a? Ko'ryapsanmi, sen kuchsizsan. Tak. Mana o'sha bizning dahshat bo'lgan kichkinagina nima edi? Shunaqa narsamiz. 5 ta idishda olib borsam 2 res qatnashimga menimcha yetsa kerak. Yetmasa yana kelib olib boraman. Bemalol benzin ko'p bizda. Probka yo'q benzinda yoki boshqa problema yo'q. Shunchaki benzinni quyamiz. Aytgancha bunga benzin emas, salakka qo'yish kerak, lekin benzin quyapman. Menimcha benzin bilan ham yurib ketaversa kerak, yaxshi. Okay. Endi haydaymiz asta. Yo'q, bismillah. Qani. Ana yurdi. Dahshat takoy. Buni burish kerak endi. No. Voy, daraxt. Daraxtni bitta joyimga tiqib yubordim bor-ku. Mayli, endi bitta daraxt ketdi, lekin ekologiyaga juda katta zarar bitta daraxt bo'lgani bilan. Xo'sh, Janombek ko'rmagan bo'lsa bo'lgani. Tak. Asta. Ko'rdinglarmi? 1 santimetr qoldi urib yuborishimga. Xo'sh, endi bir amallab bu mashinani o'tkazib ketsam, qaytishda bu narigi tomondan o'tkazmasam bo'lmaydi, chunki bu tomondan haydayotgan bo'lsam, aniq bir joylarga urib olaveraman. Tak, yaxshisi ichkari tomondan qarab haydasam, mana o'sha narsalar, ya'ni mana shu yuklarni tashish kerak, adashmasam. Xo'sh, asta haydaylik, asta, juda asta haydash kerak. Xo'p, asta orqa tomon bilan borish kerak yukni ortish uchun. Xo'sh, mana shu yerdan orqaga qaratib haydasam menimcha bo'lsa kerak. Xo'sh. Tak. To'xta. Ay, suvga tushib ketma faqat, iltimos. Tak, normal. Bo'ldi. Ulash qanday bo'ladi buni ulash? Buni ulash qanday bo'ladi? Buni ulash kerak bir amallab. Xo'p, mana shu yerda shunday turaversin. Men esa asta tushib orqasini ko'raman. Qanday ulanadi bu? Buni ulanishiga to'g'risi umuman tushunmayapman. Qanday ulash kerak ekan buni? Nima bilandir ulansa kerak menimcha. Hozir orqaga haydab kelishim kerak ozroq. Keyin menimcha ulansa kerak. Xo'p. Orqani ham ko'rmam bo'lmayapti. Tak. Asta yurish kerak. Xo'p. Yo'q, bu ulanadigan o'xshamayapti. Qaranglar. Ulanganda tortilib ketardi ortidan. Xo'sh, endi to'g'ri haydaymiz. Ulan iltimos. Yo'q, ulanmadi. Bu qanaqadir tushunarsiz. Mana shunday turib tursin hozir, qaranglar. Bo'ldi, mana shunday turib tursin. Tushib ulash kerakmikan yoki shu yerda ulanadigan qanaqadir narsa bo'lishi kerak. Tagiga yotib qaray chiqadi, nima bo'lib
ulanmayapti bu yerda. Qayerdan ulanadi men tushunmayapman. Shu yerda nimadir qilish kerak shekilli. O'zini qanaqadir kuluchi bormi, nimadir bo'lish kerak. Xo'sh, hozir ketdim, janob merdan kuluchini olib kelay. Yaxshisi, menimcha kuluchini bermagan menga. Xo'sh, janob merdan so'rab keldim. Hech qanaqa kuluch yoki boshqa narsa kerak emas ekan. Shunchaki ulab qo'ylar ekan, lekin umuman g'alati buni ulashga. Umuman tushunmadim to'g'risini aytsam. Balki boshqacharoq ulanar, lekin вообще tushunarsiz. Xo'sh, hozir kontrol panelda ochib qara dedi janob mer. Panelda mana ulanadigan joyni topdim. Menimcha endi yursa kerak, hozir ko'ramiz. Da yurdi. Qaranglar. Yaxshi. Mana bu asta-asta mashina haydashga yo bunaqangi narsalar tushunyapman. Yaqinda meni shaharga chaqirishsa kerak, fura haydashga. O'shanda mazza qilib bor soqqaga urib kelsam bo'ladi. Mana shu yerda tekis yo'l bor, adashmasam o'sha tekis yo'ldan asta-asta haydab boraman. Aytdi-ku janob mer, agar urib qo'yadigan bo'lsang, qarada bir tiyin ham pul bermayman dedi. Endi pul ishlashim kerak-ku bir amallab. O'shaning uchun janob mer nima desa, xo'p deb bajarish kerak. Xo'sh, asta. Mana o'zi keng joy qilib qo'yilgan ekan. Menimcha shu yuk uchun joy qilinganga o'xshaydi. Xo'p, tak. Endi mana bu yerdan tushish problemaroq salgina. Mana shu problemani hal qilib olsak, orqada yuk kelyapti. Yuk yo'q, ya'ni shunga yuk olib kelishadi. O'sha olib kelinishi uchun shu narsani olib borib berishim kerak. Tak, mana bu daraxtga tegmaymiz asta. O, burilish lekin dahshat bo'lyapti bor-ku. Meni bitta problema qiynayapti-da. Hozir buni olib borganimdan keyin qayerga qo'yaman? Mana bu burilish uchun yetarlicha joy yo'q-ku. Qanday qilamiz? Menga tegmasmikan darvozaga? Tegdirmay haydashga harakat qilib ko'raman, lekin tegadigan bo'lsa, вообще rasvo bor-ku. Tak, yaxshi tegmadi. Voy, tegib ketdi. Nechiva. Oho, yo'lda rasvosi ham chiqarib tashadi shekilli. Xo'p. Buni mana shu yerga yechaman. To'xtaylar, mana shu yerda. Xo'p, to'xta, bo'ldi. Voy, to'xta. Bu yerdan sal orqaroq qo'yib qo'yaylik. Xo'sh, tak bo'ldi. Mana shu yerda tura qolsin tinchgina. Tak, uzamiz, bo'ldi. Endi tushaylikchi, qani mana ixti qaranglar. Oho, nima qilib tashadim? Rasvodan ham battar qilib yoribman ekan. Eshikni rasvosi chiqibdi, mayli. Eshikni qaytadan keyinroq qo'yib qo'ysak bo'ladimi? Daraxtni qo'limdan olib qo'yay. Endi buni burish problema. Burib nariga ikkinchi resini ham olib kelishim kerak. Lekin bir amallab burib mana shu yonidan haydab ketishim kerak. Yoniga biroz kengaytirish uchun blok qo'yib chiqish kerak. Daraxtni urib ketamiz endi, iloji yo'q, urmasak bo'lmaydi. Qolgan bloklar menga kerak emas. Xo'sh, qanday buraman? Burish problema aytganimdek. Mayli, qaranglar, hozir menda bitta reja bor. Mana shu yoqqa asta chiqsak teparoqqa, keyin orqaga biroz haydasak, yana titni ko'rdinglarmi? Bu titar mashina ekan. Hamma joy tityapti. Voy, daraxtga tegmay, ekologiyani bitta joyimga tiqayapman. Tak, orqaga yurishni bosib turibman-ku. Nima oldinga yurib keterasan, sen mashina? Rost aytganini qilmayotgan mashina ekan. Tak, voy, tegmasa bo'ldi mana shu narsaga, ya'ni ulanadigan, yuk ortadigan narsaga. Ko'rdinglarmi haydashni o'rganinglar ukalarim. Tak, ikkinchi resni olib kelish kerak endi bir amallab. Xo'sh, qo'limga bloklar kelib qolyapti o'zidan o'zi. Nahotki benzin tugadi. Shu yerda ham benzin tugab qoladimi? Yo'q, benzin tugagan bo'lishi kerak emas. Tak, yur. Voy, bor benzin olib kelishim kerak endi. Ketdim, yaxshisi benzin olib kelay tezroq. Xo'sh, mana olib keldim. Endi benzinni quyib turib, sraz ikkinchisini ham olib kelsam yaxshi bo'lar edi. Bunda datchikni ikki tomonlama yo'qib qo'yib bo'lmaydi shekilli. Tak, mana bunisi va bunisi. Chunki agar ikki tomonlama qo'yadigan bo'lsam, avarinka bo'ladi. Menimcha mana uni ham qo'yish kerak, chunki o'n top kelganimda bu ham qo'yilar ekan. Ya'ni 9 top kelgan ekan, buni emas. Tak, ana endi haydasak bo'ladi menimcha. Bo'ldi. Ko'rdinglarmi? Benzini yomon tez tugar ekan. Вообще tez tugayotgan mashinalar menga yoqmaydi. Chunki uzoqqa borib bo'lmaydi bunaqa mashinalar bilan. Endi ana yuk top kelishga qancha vaqtim ketarkina o'zi. Bittasini olib kelishga shuncha vaqtim ketgandan keyin yana bittasini olib kelguncha ancha vaqt ketkizsa kerak. Uzoqroqdan qarab haydasam urmaslikka harakat qilaman. Xo'sh, asta. Normal ketyapti. Buni qaranglar, g'alati ko'rinar ekan uzoqdan qarasa. Xo'sh. Tak. Balki boshqacha usulda uzoqdan qarasham mumkindir, lekin uni bilmadim. Balki mana buni mana topdim. Buni qaytaramizda, mana buni bunaqa qilsak, uzoqdan qarab haydasak bo'ladi. Ko'ryapsizlarmi? O'rganish kerak bunaqa narsalar. Qachongacha bilmay yurasizlar. Yo'q, bu yerdan bormaymiz. Tepadan borsak, burilib qaytishimizga ham qulay bo'ladi. Tak, buramiz tepaga. Xo'sh, yuramiz endi tepaga.
burilamiz mana bu yoqqa. Asta gaz baloni bor ekan yonida, ko'rdinglarmi? Zo'r mashina ekan. Tak, endi asta to'g'rilab haydab borish kerak. To'g'rilab. Voy! Bo'ldi, to'g'ri. Asta oldinroq bo'ldi. Endi ulaymiz. Ulandi. Ko'rdinglarmi? Qancha uzoqqa edi, lekin ulanib qoldi o'zidan o'zi. Menimcha o'ziga magnit qilib tortib olyapti orqadagi narsani. Yoki-da prosta tak qanaqadir boshqa narsa qilyaptimi? Endi o'zi biladi. U kelishib ulanyapti bir-biriga. Bizga uni qizig'i yo'q, qanday ulanayotganini. Hozir buni ham olib borib o'sha joyga qo'ysam, men ishim tugaydi va 12 stak dollarni olib shaharga ketaman. Borib shaharda mazza qilib 1 kun dam olib kelib, keyin yana ishlashni davom ettiraman. Ungacha yana birorta yangi ish tayyorlab qo'ysa kerak janob mer. Va ustidan tutun chiqishi yomon ekan, ekologiyani rasvo qilyapti. Jitellarga rahmim kelyapti, qanday nafas olyapti havodan. O'zimga ham o'zi nima edi, rahim kelishi kerak, lekin o'zim ichidaman-da mashinani, o'zimga hech qanaqa ta'sir qilayotgani yo'q. Xo'sh, buni nima qilsam bo'ladi? Buni orqadan burib borsammikan-a? Da, orqadan burib borish kerak to'g'risi. Chunki keyin yana burilish problemada u tomonga. Problema bo'lishini o'ylagan holatda, o'zi burilyapti, qaranglar. Men burilishni bosayotganim yo'q. Yaxshi aqlli anav ekan, nima edi? Aqlli nima edi bu orqadagi yuk? Aqlli yuk ekan. Xo'sh, va takoy. Endi mana bu tomonga qaratib, yo'q, to'xta. Unchalik tepaga chiqib ketishing shart emas. Tak. Hayda, davay. Tak, to'xta. Obbo, rasvos chiqib ketdi hamma yoqda. Yomon yuk ekansan, xo'pmi? Sen yomon, вообще yomon yuk ekansan. To'xta, nima qilyapsan? Sen yuk vachcha. To'xta. Obbo, janob mer ko'rib turgan bo'lsa, aniq so'kyapti meni. Jo'xa, rasvo qilding, boru. Okey. Yur endi, odamni asablarini buzib tashlading borku. Tak, bunaqa emas, bunaqa. Endi bunaqa va endi bunaqa. Tak, endi to'g'ri haydasam, menimcha borsa kerak. Endi sal bunaqaroq. Endi mana shu to'g'ri haydasa ketadi. Xo'sh, yur. Voy, to'xta. Yo'q, bu tomonga ekan, bu tomonga. Xo'p, ana endi to'g'ri orqaga. Mana bunaqaroq qilib bo'ldi, ana endi ketadi. Xo'sh, qishloq yana qiyshayib ketyapti. Bo'ldi. Qarochi, buni shu yerda qoldirib ketaman. Uzamiz mana shu joyda. Tak, bo'ldi, ketdim. Borib mashinasini joyiga qo'yay. Tinchgina, och qornim tinch qulog'im, puli ham kerak emas menga.